Sizlar uchun, xudo xohlasa, zo'r joy kelganmiz, akalar. Bittadan boshdayoq layk bosib qo'ysani bo'ladi, chunki egalari aytishlari bo'yicha bu biz qo'ygan narxdan balandroq ham bu joyimiz kirgan ekan, akalar. 60 ming dollarga ham kirgan ekan. Sizlar uchun o'sha 60 ming dollar qilgan, akalar, bu yerga kelib ko'rishinglar mumkin, chunki narx navosi 55 800 dollarga bosib mumkin. Akalar, man bir qator обзор ni qilib beraman. 4 sotixdan iborat ekan. Xo'p, bir qator обзор ni qilib bersam, ko'rishinglar mumkin. Darvozaxonamizdan kirib kelishimiz, darvozani ham sifatli, yaxshilardan qo'yilgan. Bitta moshina kirishga sharoitlarimiz bor. Xo'p, yonida bo'lsa bitta xonamiz bor, akalar. Uni yonida yana bitta xonamiz bor, ichida санузел i bilan birga. Uni burchagida bo'lsa общий hojatxonamiz joylashtirib ketilgan. Suv, свет dan umuman muammo yo'q. 300 metr teparoqda gaz ham bor, akalar. Xo'p, огород larni ko'rib turibsizlar, chiroyli mana gullarni ekib qo'yishgan. Undan tashqari mana bag'da shiyponlar ham bor ekan. Bemalol oila davrasida o'tirib, maza qilib o'tirsani bo'ladi. Bu tarafimizga bo'lsa, akalar, bu tarafimizda yana bitta yakka xonamiz joylashtirilgan. Yonida bo'lsa ikkita uy dalizimiz joylashgan, akalar. Ichida uni ham санузел i bor, akalar. Undan tashqari orqa hovlisi ham bor. Orqa hovlida ham to'y to'noqda kerak bo'ladigan narsalarni olib chiqib qo'ysani bo'laveradi. Bemalol kelishinglar mumkin. Lokatsiyasiga keladigan bo'lsa, lokatsiyasi ham zo'r joyda joylashgan. Yoshli ikkinchi truba ko'chadan atigi katta yo'ldan kirib kelganman. Hisob kitob qilganimizda 500 metr chiqdi, akalar. Telegram kanalga aniq lokatsiyani tashlab qo'yamiz. Bittadan o'tib obuna bo'lib qolsani, birinchilar o'rinda videolarimiz Telegram kanalga chiqadi. Xudo xohlasa, yaqinlarga bu videoni jo'natib, bittadan layk bosib, o'zinglarni kommentariyada fikringlarni bildirib ketinglar, akalar. Xudo xohlasa, mana shunaqa chiroyli uyga ega bo'lmoqchi bo'lsani, a'zolikdan bosib qo'ysani, har kuni sizlar uchun mana shunaqa chiroyli uylarni qo'yishni arzon narxlarda davom ettiramiz. Bosamiz, akalar.